alaykum. Aynı damda biz yer satxidan 250 metr pastamiz. Angren komir konining komir qazib olish majmuasiga tashrif buyurdik. Komirning bizga yetib borishiga qadar bo'lgan jarayon bilan esa sizni bugun tanishtirib o'tamiz. Ishoning, bu juda ham qiziq bo'ladi. Demak, biz boshladik. Har yili kuz-qish mavsumi boshlanishi bilan mamlakatda ko'mirga bo'lgan ehtiyoj ortib boradi. Ko'mirni iste'molchiga sifatli yetib borishi, doimiy zaxira bo'lishi ko'p jihatdan ko'mir konlariga bog'liq. O'zbekistonda asosiy ikkita ko'mir koni bo'lib, ulardan biri Toshkent viloyati Angren shahri hududida joylashgan O'zbek ko'mir aksiyadorlik jamiyatiga qarashli bo'lsa, ikkinchisi Surxondaryoda joylashgan Sharg'un ko'mir konidir. Angren ko'mir koni zavodida qo'ng'ir ko'mir qazib olinsa, Surxondaryoda joylashgan ko'mir konida tosh ko'mir qazib olinadi. 7000 gektar yer maydonini egallagan Angren ko'mir koni 1947-yildan buyon qaziladi. Ko'mir konida ish tinimsiz 24 soat davomida olib boriladi. Bir yilda aholiga 4 million tonnadan ortiq ko'mir yetkazib beriladi. Ishning asosiy qismi Angren ko'mir havzasi hududida amalga oshiriladi. Ishlab chiqarish hududida Angren, Apartak ochiq ko'mir konlari hamda shaxta uslubida ko'mir qazib olish koni joylashgan. Bugungi kunda ko'mir ochiq uslubda qazib olinadigan Angren koni O'zbekistonda qattiq yoqilg'i ishlab chiqarish hajmining 85%ini ta'minlaydi. Ayni damda ko'mir konining ko'mir saralash maydonidamiz va 23 yildan beri ekskavator haydaydigan Dilshod aka bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Hormang, charchamayapsizmi? Bu mashinani boshqarishni o'ziga yarasha og'ir qiyinchiliklari bor, yengilliklari bor. Shu haqni ham aytib o'ting. Mashinani o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Ishimiz yaxshi, sharoitlarimiz yaxshi. Oyliklarimiz vaqtida. Oylik nechi pul maosh olasiz? 4, 3, 5 shotrof. Bir kunda nechi soat ish? 12 soat. Demak, siz kunduzgi smenada ish olib borasiz, to'g'rimi? Yoki kechqurun ham ishlagan kunlaringiz bo'lganmi? Kunduzgi, kechqurun, ikkinchi smena. Kechqurun uxlab qolish bo'lganmi? Mana shu mehnat faoliyatingiz davomida. Bunda avariya bo'lishi mumkin mashinada. Juda hushyorlik olib boramiz mashinada. Mana avvalambor ishga dam olib kelish kerak. Ishimizdan mamnunmiz. Biz ko'mirni mana shu aylanib turgan perekjatilni ustiga yuklaymiz. Bu lenta orqali vagonga borib tushadi. Ishimiz mana shu nima ish bajariladi? Vagonga ko'mirlar yuklanadi. Konveyer orqali yuklanib borib vagonga tushadi. Bizga katta samosol, Belaz avtomobillari olib kelib to'kadi bunkerimizga. Bizning ishimiz shu konveyer avtotransportga yuklaymiz ko'mirlarni. Hozir mashinadan olib, tepaga sochib kelib. Ha, hozir. Hujjat berib olib kelamiz. Bugungi kunda O'zbek ko'mir aksiyadorlik jamiyatida 6000 dan ortiq xodim ishlaydi. Ko'mir konida 1700 dan ortiq xodim ish faoliyatini olib boradi. Bir smenada o'rtacha hisobda 300-350 nafar xodim faoliyat olib boradi. Agar bir sutka hisobida olinsa, bir kunda 12000 tonnagacha ko'mir qazib olinadi. Bir oyda 330-350 ming tonnagacha ko'mir qazib olib, saralanadi. Ko'mir qazib olinib, aholiga yetib borgunigacha bo'lgan jarayon 4 bosqichni o'z ichiga oladi. Eng muhim maydonlardan biri bu ko'mir qazib olish maydoni bo'lib, avval ko'mirning ustki qatlami ochiladi. So'ng ko'mir qazib olish ishlari amalga oshiriladi. Ko'mir qazib olingach, maxsus avtomashinalarda ko'mir omboriga yuboriladi. Turli hajmdagi ko'mirlar konveyer yordamida elakdan o'tkazilib, 2200 metr uzunlikdagi konveyer orqali saralashga yuboriladi. Jigariston saralash kompleksida ko'mirlarning kullilik va namlik darajasi laboratoriyada aniqlanib, barcha talablarga javob bergach, hajmiga qarab vagonlarga ortiladi va iste'molchilarga yuboriladi.